Uchinchisiga ham o'g'illi bo'ldim. Uchinchisiga ham o'g'il bo'ldim. Ha, gap yo'q. Tabriklaymiz, o'rtoq, umri bilan bergan bo'lsin. O'zi o'g'illaring ko'p bo'lgani ham yaxshi ekan. Katta o'g'lim kecha karatedan birra oluvdi. Ya, zo'r bo'pti-yu. Ikkinchisi sal oldin shaxmatdan birra oluvdi. Endi o'g'illaring bo'lsa, shunaqa bo'lsa-da. Unaqa dema. Menda ham o'g'il. Abduqodir, sanda haliyam qizmi? O'g'ilni ko'paytirish kerak, og'ayni, o'g'ilni. Abduqodir, xijolat qilma, o'rtoq. Xijolatchilik yo'q, qo'yaver, gapiraversin. O'rtoq, o'g'il ko'rganing bilan tabriklayman, umri bilan bergan bo'lsin. Olloh bergan, mani ikkita qizim bor. Judayam mehribon. Inshaalloh mani jannatga olib kiradigan kalitlarimdir. Olam shodliklari sendadur, qizim. Hayotim yoritgan yorug' yulduzim. Yaratganga sanolar bo'lsin ming bor bu hayotda, chunki baxtimga sen bor. Man ham qizlarimni 10 ta o'g'ilga almashmayman.